Deyishadi, yo'lbarslar deyishadi. Chinorlar deyilishiga sabab, Farg'onada juda ham chinorlar ko'p, ayniqsa oldin juda ham ko'p edi. Hozir ham yanada o'sha shahar chiroy ochib boryapti, mutlaqo yangi loyihalar amalga oshirilyapti. Hozir yarim maydon chetiga uzatma, zarba va gol! Hisob ochilmoqda. Peritsa yana gol kirityapti. 1-0, Neftchi oldinda. Esa hisobni ochuvchi golga mualliflik qilyapti. Mana, ko'raylik takroran. Ofsayd borasida gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ortdan chiqib keldi Peritsa va aniq zarba yo'lladi. Uzatma muallifi Izzatullo Po'latov. Izzatullo Po'latov o'z nomiga assist yozdirib qo'yyapti.